Ayni kunlarda mamlakatimizning barcha hududlarida xalq deputatlari, shahar va tuman kengashlari sessiyalarida hokimlarning joriy yil amalga oshirilgan ishlar va 2021-yilda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari borasidagi murojaatlari tinglanmoqda. Joylarda o'tayotgan sessiyalardan muxbirlarimiz xabar qiladi. Vodiyning go'zal va obod manzillaridan biri Namangan. Ayni kunda 2 million 800 mingdan oshiq aholiga ega bo'lgan hududda yakunlanayotgan yilda qaysi sohalarda o'sish ko'rsatkichlari qayd etildi? Birgina joriy yilning o'zida Namangan viloyatida 1300 dan ortiq loyihalar ish boshladi. Natijada 40 mingdan ziyod namanganliklar o'z ish o'rniga ega bo'ldi. Shuningdek, yakunlanayotgan yilda temir daftarga kiritilgan qariyb 35 ming xonadonning 70% doimiy ish bilan band qilindi. Xalq deputatlari Namangan viloyat kengashining navbatdagi sessiyasida viloyat hokimi shu va shu kabi ya'ni 27 ta yo'nalish bo'yicha qilingan ishlar haqida hisobot berdi va kelgusi yil rejalari bilan o'rtoqlashdi. Yil yakuni bilan o'tgan yilga nisbatan yalpi hududiy mahsulot hajmi 25 trillion so'mni yoki 103% tashkil etishi kutilmoqda. Jumladan sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish 112%, qishloq xo'jaligi mahsulotlari 103.9%, pudrat ishlari 111.2%, chakana savdo aylanmasi 105.3% va jami xizmatlar hajmi 103.5%ni tashkil etishi kutilmoqda. Sessiyada qayd etilganidek, pandemiya yil avvalida qo'yilgan rejalarni qayta ko'rib chiqishni va sharoitga moslashishni taqozo qilgan. Shu davrda tadbirkorlik subyektlari faoliyatini yaxshilash yuzasidan ko'rilgan choralardan natijasida joriy yilning o'zida 5799 ta yangi kichik biznes subyekti tashkil etildi. Buni kichik sanoat zonalari muhim yo'nalish sifatida belgilab olindi. Hozirgi vaqtda Namangan viloyatimizda 678 gektar yer maydonida 67 ta kichik sanoat zonalarini tashkil etganmiz. Ular tomonidan 500 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarildi hamda 6700 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Qolaversa 3,5 million dollarlik mahsulotni eksport qilishiga erishildi. Kelgusida bizning 587 ta loyihalarimiz 2020-21 yillarga mo'ljallangan bo'lib, ular tomonidan 24 ming nafar ish o'rinlari reja qilib qo'yganmiz. Ma'lumotlarga ko'ra, yil boshidan buyon viloyat bo'yicha 34760 ta ehtiyojmand oila temir daftarga olingan. Viloyat hokimining qayd etishicha, ushbu oilaning 24240 nafari yoki 70% ish bilan ta'minlanib, doimiy daromad manbayiga ega bo'lgach ro'yxatdan chiqarilgan. Shuningdek, xotin-qizlar, yoshlar, xorijda ishlab qaytgan mehnat muhojirlarini kasbga o'qitish va shu orqali ularni bandligini ta'minlash ham alohida e'tiborda. Xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirmoqchi bo'lgan fuqarolar avvalo til va ishlash huquqini beruvchi hujjatlarni rasmiylashtirishda qiyinchiliklarga duch kelmoqda. Ana shu kabi muammolarni bartaraf etish maqsadida viloyatning har bir shahar va tumanlarida kasb hunarga o'qitish markazlari tashkil etildi. Fuqarolarimiz oldin agar Rossiyaga borib, patent olish uchun o'sha yerda pul to'lab, vaqt ketib, o'sha yerda o'qib, rus tiliga o'rganishgan bo'lsa, hozir shu masala shu yerda qo'llanilyapti. Biz quliga tayyor sertifikat beramiz fuqarolarimiz. Bu sertifikat bilan bular boruvoq patent olishlari mumkin. Qariyb 2,5 soat davom etgan sessiyada viloyat hokimi hududni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasidagi qilingan ishlar bilan bir qatorda kelasi yil uchun o'z rejalarini ham taqdim etdi. Deputatlar murojaatda e'tibordan chetda qolgan masalalarni qayd etishdi. Bu borada qilinishi lozim bo'lgan ishlar aytib o'tildi. Bildirilgan fikr va mulohazalardan so'ng sessiyaning tegishli qarorlari qabul qilindi. Sessiyadan so'ng tashkil etilgan matbuot anjumanida jurnalistlar va blogerlar hokimni savolga tutdilar. Sessiya munosabati bilan hududda ishlab chiqarilayotgan sanoat, qishloq xo'jaligi va farmatsevtika mahsulotlari ko'rgazmasi tashkil etildi. Xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashining 21 sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda Toshkent viloyat hokimining murojaati tinglandi. Sessiyada qayd etilishicha, bu yil koronavirus infeksiyasini oldini olish, kasallikka qarshi kurashish maqsadlari uchun viloyat hokimligi tomonidan 20 milliard 494 million so'm ajratildi. Mahalliy hokimliklarning 5 milliard 167 million so'm mablag'i yo'naltirildi. Pandemiyaga qaramay, viloyatda ishlab chiqarilgan yalpi hududiy mahsulot hajmi 57.1 trillion so'mni, o'sish sur'ati o'tgan yilning mos davriga nisbatan 102.6% ni tashkil qildi. Shuningdek, yanvar-noyabr oylari davomida viloyatda asosiy kapitalga qaratilgan jami investitsiyalar hajmi 10 trillion 857 milliard so'm va 404 million dollarni tashkil etdi. 2020 yilgi investitsiya dasturi doirasida Ohangaron shahrida yana bir yirik loyihaga start berildi. Birlashgan Arab Amirliklari investorlari bilan hamkorlikda qurilgan korxona o'z faoliyatini boshladi. Umumiy qiymati 3 million AQSh dollarini tashkil qiluvchi zavodda 30 dan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi.
Ohangaron Politexnika kasb hunar kollejini bitirganimdan so'ng shu korxonaga ishga kirdim. Shart-sharoitlar yaxshi, oyliklarim 1,5 million so'mni tashkil etadi. Obod qishloq, obod mahalla dasturlarida belgilangan vazifalar ijrosi, iste'molchilarni tabiiy gaz, elektr energiya, issiqlik bilan ta'minlash sifatini oshirish, ehtiyojmand oilalarning uy-joyga bo'lgan talabini qondirish bo'yicha ma'lumot berildi. Viloyatimizda yaqin 3 yilda 22353 ta yangi tadbirkorlik subyektlari yoki boshqacha aytganda jami faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlarini 3dan biri oxirgi 3 yilga to'g'ri keladi. Natijada bugungi kunga kelib har 1000 iqtisodiy faol aholiga to'g'ri keladigan kichik tadbirkorlik subyektlari soni 34 birlikka yetdi. Vaholanki bu ko'rsatkich 16 yilda 18 birlikda edi. Bugun joylardagi sektor boshliqlarining asosiy e'tibori ehtiyojmand oilalarni temir daftardan chiqarishga qaratilyapti. Yoshlar daftari, ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar bilan muntazam ish olib borilyapti. Viloyatimizda o'tgan 11 oyda 38276 ta doimiy ish o'rni tashkil etildi. Natijada viloyatda temir daftarga kiritilgan oilalardagi 39878 nafar ishsiz fuqaroning qariyb 96% bandligi ta'minlandi. Bugungi kunda tuman va shahar xalq deputatlari kengash qarorlari asosida jami 28070 ta oilalar ro'yxatdan chiqarilgan. Viloyat hokimining hisoboti va murojaati mahalliy kengash deputatlari tomonidan qizg'in muhokama etildi. Shundan so'ng ommaviy axborot vositalari xodimlari hamda blogerlar uchun matbuot anjumani tashkil qilindi. Iqtisodiyot tarmoqlariga to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritish, ijtimoiy muammolar yechimi, bandlik, qishloq xo'jaligi, turizm, qurilish sohalariga doir berilgan savollarga viloyat hokimi batafsil javob qaytardi.